Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanal a'zolari. Mana bugun hafta kuniga seshanba, biz tani bozordamiz. Parandan ahlam bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Bu xurosalar qamas qichqirganmi? Ha. Nech bilan so'rayapsiz bularga? 80 mingdan. 80 mingdan deyapsiz, kami bor. Mana qichqirib qolgan ekan, bemalol ehsonlarga so'ysa bo'lavergan, qon chiqargan. 80 mingdan bahoyatga qanchadan so'rayapsiz bozor? 220 qilishdi. To'ralasini 220 ming qilindi. 55 ming so'mdan. Bitta mana brullerimiz bor ekan. Bunga nechta ming so'rayapsiz? 100 ming kami bor ekan buni. 3 kilodan berdi, besi bor ekan, 3 kilodan oshiroq. Cho'cho xo'rozlar bor ekan, mana bu yerda har xil ekan. Bular zot qanaqa buni qorani? Qora shahzodani o'zimiz xo'rozlar chachgan jigarli gibrid bo'lgani. 60 mingdan so'ralyaptigan bu xo'rozlar. Qichqirgan-a bular? Ha, qichqirgan. Makon bilan birga yuribdi. Mana makonlar turibdi. Bo'ldi. Aka, men 1 millionga yetib qoldim. 60 mingdan so'ralyaptigan bu mana. Xo'roz makonlar bor ekan. Qancha so'rayapsiz o'z bozor? 85 so'rayapmiz. 50 berishyapti. 50 ming berishyapti ikkalasiga. Yo'q, kelasiga emas, xo'roz do'ziga. Xo'roz do'ziga 50 ming beriladi. Makonga qancha berishyapti? Makonga 30 berishyapti. 30 ming berishyapti. 80 ming berishyapti kelasiga. Bu xo'roz siz qanaqa, u cho'cha xo'rozmi? Xo'roz dakang chalish aka. Dakang gibrid bo'lgan ekan mana. Egasi nomingiz? Mana davlat tug'ulardan bor ekan, tuxum yo'nalishida makon boqaman deganlarga, bular 60% tuxum tug'yapti ekan. 20 ming so'mdan ekan. Mana bozorlarga chiqyapti shunaqa tuxum yo'nalish deylar. 20 ta tuxumdan uje puli chiqib ketadi. 20 mingdan kami bor ekan bular. Hozir o'sha kam-kam tug'ib turib, bahorga chiqqandan keyin ko'payadi. Qo'yib yorsa uje kunda tug'urar ekan. Mish dedim 50 dan beryapsa. Ko'proq olsa tushaman. Mana qora tug'ular bor ekan, 50 mingdan beryapsa. Makonlarni. U xurozlarchi aka? Ha, makonichi, makonchi. Arzonroqmi? Makonni 50 dan o'tib berishar ekan xurozlarga, mana 50 mingdan deyapti ekan. Nima bu holatda? Shu musulchadan katta bo'lib qoladi-da. U endi nech pulga boryapti? 200 mingga. 200 ming deyapsizlar. 180 ga bermadi. 180 mingga bermadingiz. Vesi qanaqa buni? Bor, 4 kilo bor. U 4 kilodan oshiroq ham. 180 mingga berishmayapti. Mana dakin xurozlardan bor ekan bitta. 400 ming kami bor ekan. Qaysi oy bu? O'tkaylik qishda tug'ilgan ekan, 1 yashar bo'pti. 400 ming kami bor ekan buni mana. Zot qanaqa buni? Tayland. Haqiqiy Tayland ekan mana. 1 million kami bor ekan. Vietnammi, Taylandmi? Tayland. Taylandda? O'yini bor buni? Mana 1 million deyapti. Azizlar, unday bo'lsa mana soliq qo'ylar narxlari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Paranda bozorining iloji boricha egalari ruxsat berganlardan olishga harakat qildik. Endi soliq qo'ylardan. Bular bo'g'oz hammasi. Bu puli qanaqadan biladi? Bulari 1800 dan deb so'rayapti. 1 million 800 dan. 1 million 800 dan. Ha, bu tomondagilar tug'ish vaqti yaqin ekan, yanvarga o'tib tug'urar ekan. Qanchadan so'rayapti bozor bularga? O'rtalarda 16, 17, 18 gacha, kichkinalarda 12 dan 14 gacha. Ha. U tomon oxirgacha sizlarga. Kattalarni 1 million 600 dan, kichkinalarni 1 million 300, 1 million 200 dan so'rashyapti ekan mana. Bitta mana qo'zichoqlar ham bor ekan, so'liq qo'zi. Mana qo'chqonlar ham bor ekan. Mana bu so'liqchi ekan. Shu kichkinalariga adashmasam 1 million 200 mingdan baho aytilyapti mana. Qo'zilar, bular, bularga mana so'lg'ilariga, qo'chqorlari bor ekan, mana sarig'i adashmasam qo'chqorcha, bunga 1.5 kami bor deyapti. Mana mana bu ham qo'chqor ekan, orqasidan yurgan. Ikkita qo'chqor bor ekan, orasida 1.5 dan kami bor ekan. Bularda 1 million 200, 1 million 300 dan kami bor deyapti so'lg'ichalarda. Bular qochmagan, hammasi qo'zi. Mana bu tomonda yana bizi o'sha soliq bo'g'oz qo'ylarimiz bor ekan. Bitta o'sha ikkita kattasini
Hozir 2800 ga berishmadi. Bu tomonda mana gussasi nisbatan kichikroqlari bor ekan. Bular hammasi bo'g'oz, biroq ikki atrofida tug'iladiganlardan. 1800 dan kam bor ekan bular. Keyingi navbatda mana yana qo'zilarga yuzlanamiz. Bu yerda so'liqlar ekan. 1 milliondan kam bor ekan bular mana. Bitta mana boqilgan, boqishga tayyor qo'shqonlar bor ekan. Xormelar aka, tushunmisizlar? Bu qanchadanga boryapti pullari bular? 2 dan kami bor. 2 milliondan kami bor. U bozor qanaqa qilyapti bular? 1 million 800, 1 million 7, 1 million 750 lardan. Shunaqadanga so'rashyapti, sotilyapti, ha, 17 dan 18. Vez qanaqa primerna, jivoy vazni? 20 kilo tepasida. 20 kilo tepasida. Ha, jivoy vazinga emas, go'shtga 20 kilo tepasida beradi bular. Bular xisor emas, o'zimizni jaydar qo'ylardan. Orada bitta gibrid bor ekan, u orqada turibdi. Qolganlari o'zimiz jaydar qo'ylardan. Mana boqishga tayyor mana. Rasa boqaydigan payt kelibdi mana. Mana egizak bo'g'oz so'liq qo'ylar bor ekan. Nechinchi bolalariga bo'g'oz bular? Ikkinchisiga. Ikkinchisiga. Uchalasi ham egizakmi? Uchalasi bitta tug'ilganmi? Onasi bu ekan bolasi. Ha ha. Bu yerda mana egizak ekan, bolalari bilan ekan. Mana bunisi ham bolasi so'liq tug'ilgan ekan. Mana bunisi ham enasini ham qonda bolasi bor ekan. 4 millionga kiryapti bahosi mana. Bu yerda mana novozchamiz bor ekan. Aka nechta pulga boryapti sodasi? Sodasi qancha? 4 million 700 ga boryotgan bu novozchamiz bahosi mana. Mana bu yerda mana novozchalarimiz bor ekan. Bularni 5 milliondan kami bor ekan mana. Ko'chat novozchalaridan yana davom ettiramiz. Bu yerda mana 2 ta ekan. Jupiga 14 million so'da bo'lyapti mana. 704 deyman. Keyingi navbatda mana jup buqachalardan ekan. Bularni 6 milliondan 12 million qilinyapti mana. Keyingi navbatdagi juftligimiz ola hamda qora rangli o'sha ko'chat novozchalar ekan. Bularni 10.5 million qilinyapti mana. Bu yerda mana jup xonajinlar bor ekan. Qanchaga kiryapti sodasi? 2 million 800 dan 5 million 600 ga bo'lyapti, berganlari yo'q ekan mana. Ushlab turganda bor ekan. Ya, ushlab turgan odamni olmaymiz. Ketdigin. Bu yerda mana sotilganlardan bor ekan. Bu yerda 4 ta ekan. Uchtasi kichkina o'sha bo'zochalar, bittasi nisbatan kattaroq ekan. 22 millionga sotilibdi hozir. O'zini puliga bormadi. Buni ham mana 200 million bersam. Bilaman o'sha. O'sha hammagiz olib, bilasan gelmasdan so'ramaysan. Mana bu xonajina hozir olindi, 2 million 800 ga olindi mana. Bunisi ham mana ola xonajinchadan ekan. Gallan zotli. Haqiqiy gallanmi? Ha, prosta uyda tug'ilgan, qirg'a-qirg'a taqilmagan. Ha. Qanchaga boryapti sodasi? 2 million 850 ming qilish. 2 million 850 ming qilinadi. Haqiqiy gallanagan. Bo'ldi.
odamdan yuzini chiqasiz. Ya, odamning yuzini olmaymiz. Mana gallandi shat buni 2 850 000 ga boryapti.